Qani bo'lmasa darsimizni boshladik ustozlar. Assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun sizlar bilan tanishamiz treningimizning birinchi kuni. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Ismingiz? Inomjon. Inomjon, qayerdansiz? Buxorodan. Buxorodan, ajoyib. Endi siz bilan tanishsak, ismingiz? Madina. Madina, ajoyib. Qayerdansiz, Madina? Buxorodan. Siz ham Buxorodan. Ajoyib. Demak, Buxoroda men ta'rif etgan trenerlarga talab kuchli ekan. Unday bo'lsa, bizning navbatdagi treningimiz yana Buxoro shahrida 2022-yil 5-yanvar kuni soat 9:00 da Buxoro shahrida mental arifmetika bo'yicha trenerlar tayyorlash intensiv kursiga start beriladi. Qishki ta'tildan unumli foydalanib qoling. Siz ham ushbu treningda ishtirok eting, yangi bilimlarni qo'lga kiriting hamda yangi yilda yangi kasb egasiga aylaning. Buxoroda ko'rishguncha, xayr azizlar.